Islomiy davlat jangari to'dasining manzillari havodan bombardimon qilinmoqda. BMT esa Suriya hukumati va oppozitsiya o'rtasida siyosiy muzokaralarni boshlab berish arafasida. We're focused now on, as we just talked about, Suriyada xunrezlikka nuqta qo'ya oladigan jiddiy muloqot boshlash vaqti keldi. Butun e'tiborni hozir shunga qaratyapmiz, deydi AQSh diplomati Mark Toner. Yirik davlatlar Suriyani muhokama qilish uchun sanoqsiz uchrashuvlar o'tkazgan bo'lsa-da, prezident Assad bo'yicha kelisha olgani yo'q. President Assad, in our judgment, and not everybody shares this. Bizning nazarimizda, albatta bu fikrga hamma ham qo'shilmaydi. Prezident Assad mamlakatni birlashtirish uchun zarur ishonchga loyiq emas, deydi Amerika davlat kotibi Jon Kerri. Umid shuki, BMT shafeligidagi muzokaralar Suriyada 6 oy ichida muvaqqat hukumat shakllanishiga va undan so'ng saylovlar o'tkazilishiga olib keladi. Biroq prezident qanday rol o'ynashi haligacha aniq emas. Well, that really is the key question. Asosiy masala ham shu. Assadning hokimiyatdan ketish niyati yo'q, deydi sharhlovchi Peri Kamak. Buning ustiga muxolifat ham tarqoq. Now, whether they can kind of keep themselves ular kelishib ishlay olishiga shubha bilan qarayman. Lekin siyosiy muloqot yo'liga qo'yilayotgani, harakat borligi ijobiy hol, deydi tahlilchi. Yaqinda muxolifatchi guruhlardan birining rahbari Zahran Alush havo hujumida o'lganini ham alohida qayd etish joiz. Jaysh al-Islom guruhining yetakchisi Riyodda o'tgan muzokaralarda qatnashgan edi. Tahlilchi Andrew Pick fikricha bu voqea Suriya tinchlik jarayonini izdan chiqarishi mumkin. Bu mamlakatdagi ko'p yillik urushga, Islomiy davlat guruhi olib kelgan beqarorlikka nuqta qo'yish mumkin, deydi u. Ya'ni hokimiyatni taqsimlash orqali. That cannot happen with Assad in power. Assad bilan bunga erishib bo'lmaydi. Alaviylar undan voz kechsagina bunda yechim samara beradi, deydi Pik. Ammo hozircha urushda prezident Assadning qo'li baland kelmoqda. Shohruh Hamro, Washington.